Assalomu alaykum, assalomu alaykum Saroy bozor kanali obunachilari, obunachilar, mana bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida optimchilar, arzonchilar qishlog'i Doniyorbek ukamizni molxonalariga keldik. Xudo xolasa bu yerda mollarni вообще go'zallari, boqma variantlari и dalaboblari, chiroyli yoshlari, yoshlarni ham ko'chatlari cho'rni piyostra. Xudo xolasa go'zallari kelgan. Obunachilar, mana bu qochani ko'ring. Go'zali. Go'zalini ham haqiqiy cho'rni piyostra oloq. Ammo oyoq qo'li ham, iligi ham to'la ekan janivar. Doniyorbek hormang uka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Olib kelib oldingizmi Doniyorbek? Doniyorbek nechi bosh bugungi? Ming aka soni ozgina. Ozgina, sozginami? Ha, 14 bosh aka. 14 bosh. Xudo xolasa simetallarni ham chiroylilari kelgan ekan a? Chiroyli. 100 tali emas, где-то bir 80 tali yo'q yo'q a? Shunaqa aka. Obunachilar shved ko'ring. Va alaykum assalom. Sog'lig'ingiz joyida. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz aka? Doniyorbek arzonmi? Pullari yengilmi? Xudo xolasa Boshim aka. Aka, xudo xolasa arzon. Arzon a? Har doimgidek arzon aka bizda. Har doimgidek arzon. Hamma kanallarga solishtirib narx ko'rishaversin. Xudo xolasa arzon mollar aka. Mollarni xudo xolasa iliklari Hammasini sorti bor, kelajagi bor. to'la. Doniyorbek bir qator mana shu kattalar tomonidan ko'rsatib olayin a men. Ha, ko'rsatib. Obunachilarga. Obunachilar xudo xolasa birinchida shvedimiz, ikkinchida simetal gibrid, uchinchida ham to'g'ri, тоже simetal gibrid. И mana to'rtinchida qora shved. Shved ishqibozlari, shved. Xudo xolasa oq tumshuq iliklari to'la. Keyingisida qora pakka, qop-qora, xudo xolasa tulab qolsa o'ta go'zal mol bo'lib qoladi shu ham. Keyingisida oq bosh, undan keyingisida ola, iligi to'la ekan shu molni ham. Gazi kuchli ekan xudo xolasa. Keyingisida mana yerda xudo xolasa chiroyli shvedchamiz bor ekan. Chiroyli ekan shved. И bu yog'i yosh variantlari. Xudo xolasa Doniyorbek, Aka. mana bu kichkinalarning puli yengilroqmi? Xudo xolasa pullari yengil aka. Endi hammasini o'zi sifatiga qarab, sortiga qarab ketavergani asli endi puli yengilmi bularni? Mana bunga haqiqiy 5 ketib qo'yish kerak ekan. Xudo xolasa aka. O'shaning zo'r narsalar. Allohdan baraka topadi bularni. Oxirida bir yechalar yechib ko'rsatamiz a shuni. A? Bularni hozir videodan keyin qo'yib yuboramiz aka. Videodan keyin qo'yib yuborasizmi? Arqonga tushmaganligi bilinib turibdi-da. Bo'sh yurgan aka. Bo'sh yurgan. Obunachilar, xudo xolasa bittada laykni bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'yasiz. Korobkasi haqiqiy chiroyli, 4 son. Chiroyli ekan. Gazi kuchli ekanda, shvedni gazi kuchli ekan haqiqiy. Baribir shvedlarda odamga qandaydir qaytadir deb odam tortib turadi-da. Boshim aka qaysi tomondan boshlaymiz aka? Ha, shu kattadan boshlaylikchi, simetal buyog'idan, ana shu qo'ng'ir shveddan. Aka, uni shahardan ketaveramiz. Shved jonivar ham haqiqiy suyakli mol ekan a? Uzun bo'lar ekan. Gazi kuchli, suyakli. Uzun narsa. Oyoq qo'llari istagan tuyoq. Oyoq qo'llari ham xudo xolasa istagan tuyoq. Bo'ylarini bir o'lchab qo'yingchi. Boshim aka, biri 16 chiqyapti aka, biri 15 ga olishaveradi. 16 chiqyapti, biri 15 ga olishaveradi a? Biri 16, biri 17 chiqyapti. Narxini ayting endi ularni, narxini. Ya hamma uchtasi birda, to'rttasi birda qilamizmi? Ikkala aytilaveradi aka. Bu ham shunaqa, biri 15 aka. Biri 15 a? Xo'p. Yakkalabga aka, mana shvedimiz o'zini narxi. Yakkalabga shvedimiz narxi. Hop. 16 million emas aka. 15,5 million so'mga chiroylab kamini qilib beramiz. 15,5 million so'mga kamini qilib beramiz a? Xudo xolasa. Qilib beramiz aka. Hech gap yo'q. Keyingisimizchi? Simetal gibrid. Xudo xolasa chiroyli narsa ekan. Zo'r narsa aka, ikkalasi. Bularni yemlab qo'ysam haqiqiy go'zal bo'ladi. Abdullahi aka, Simetal narxini ayting. Bunisini narxi Ha, yengil aka. Yengil. 17, 16,5 yo'q aka. 16 million 200 ga chiroyli kamini qilib beraman. 16 million 200. 16 million 200 mingga chiroyli. Gap yo'q. Men 17 ag'bag'i desangiz so'rayman deb turgandim-da. Aka bizda yengil aloq qilsin. Keyingisi aka 1.10 aka. 1.10 O'zini tortib turib cho'ta. 1.10. Qo'pol ekan, ha, haqiqiy. Qo'pol narsa. Mol qo'pol, qo'pol mol ekan. Aka, mana ikkalasini bir joyga olishsin aka. 16 million so'mdan chiroyli kamini qilib beraman. 16 million so'mdan kamini qilib beramiz. Plyusi yo'q ha? Plyusi yo'q aka. Ikkalasi jupini bir joyga olsa 16 dan kamini qilib beramiz. 16 dan kamini Buni qilib. ochadigan bo'lsa, 16 dan 2 kamini beramiz. Uchalasini Shvedda ikkalasi mentalda olaman degan akalar bo'lsa, aka. Ha. 16 milliondan ikkalasini, uchalasini chiroylab kamini qilib beraman aka. 16 milliondan chiroyli qilib kamini. Dastlabkisini qilib beraman aka. Gap yo'q. Keyingisichi oq tumshuq shved ekan ha bu ham ha? Tuyoqlari ham xudo xolasa istagan tuyoq. Yo shu shvedga gibrid shekilli. Uni yaxshi narsa. Yaxshi narsa ekan, gazi kuchli, korobka yaxshi. Xudo xolasa suyakli mol. Uzunlig'i bor ekanda janavar. Bu 12 tushyapti aka. 1.12. Nechi pul endi buni narxi? Doniyor Emas aka. 13 million 700 ming so'm chiroyli kamini qilib beraman. 13 million 700 mingda mana qo'lda beraman. Uka 13,5 million so'm to'ppa to'g'ri pul olavering, savdosini qilib olishaveradi obunachilarimiz. Bo'ladimi? Biz obunachilar tomonidan to'g'risi gap. Haligi bu qiyishib haligi xafa bo'lmang Doniyorbek. Aka hep olmaydi, xudo xolasa. To'ppa to'g'ri pul aytavering, chiroyli bo'lsin. Chiroyli narsani o'zi obunachilarimiz o'zlari ham bilishadi, pulini. Ya endi o'zlari bilishadi pulini hammasini endi chicha. Biz obunachilar tomonidan ishlab qo'ymasak bo'lmaydi. Bizni vazifamiz shu-da endi. Keyingisichi qora. Chiqyapti aka. Buni ham O'ta korobkasi zo'r. korobkasi haqiqiy chiroyli ekan. Bunisini narxini Abdullahi aka Hop, 13 million 200 ming so'm berishadi aka chiroyli kam. 13 million 200 ming so'm. Doniyorbek jupini olsin. Buni olsin aka 14,5 dan kamini qilib beraman. Chiroyli qilib kamini qilib beraman. 14,5 dan. 13,5 13,5 dan kamini qilib berasiz. Jupiga. Gap yo'q. Buni ikkalasi aka. Keyingi ikkitalik. Qoshqolar. Zo'r narsa. Haqiqiy chiroyli ekan, ha? Egalasini bir chekka olib qo'ysa, hali salkam Hasan Husan bu qachon bor degani bo'laverar ekan. Baraka topadi aka. Baraka topadigan ekan, haqiqiy. Biri 5 plyus aka Abdullahi aka. 1.5 plyus. Oyoq qo'llari uzun, haqiqiy tuyoqlari ham kalashib ketmagan, istagan tuyoq ekan, ha? Xudo xolasa. Stoykasi haqiqiy bor ekan. Nech pul endi bu egalasi jupi? Yengil. Jupiga yengil aka. 13 million emas, 12 million 800 mingdan kamini qilib beraman. 12 million 800 mingdan. Kamini qilib beraman. 12 million 800 mingdan kamini qilib berasiz. Mana shvedga ham qo'shib olsin aka. Shvedni ham qo'shib olsa o'sha narxdami? O'sha narxda aka. Tushib ham berasiz. Chiroyli kamini qilib beraman aka, xudo xolasa. Sunnat. Xudo xolasa. Endi shvedni qo'shmaydigan bo'lganingiz bulardan 100 dan tushib berasizmikin deb turgandim-da. Aka tanlab olsin 13 million so'm. Tanlab olish 200 ming so'm plyusi bor ekan obunachilar. Shved qo'shilganligi uchun to'g'risi qiyishmadim. Sababiki shvedni xudo xolasa qoni bo'ladi jani bilan. Buni ikkalasi aka. Keyingi ikkitaligimiz. Janivorlar haqiqiy O'ta zo'r narsalar. korobkasi bir-biridan o'taman der ekan haqiqiy. 1 metr oshiq aka. 1 metr oshiq. Birga olishsin. 1 metr, ha? Plyusga olsin. 1 metr plyusga, ha? Xudo xolasa. Narxini ayting bu jonivorlarni. Aka bularni narxi 12,5 million so'mdan chiroylab kamini qilib beraman. Ikkalasini bir joyga olsin aka. 12,5 million so'mdan kamini qilib berasiz. Chiroylab kamini qilib beraman aka. Keyingi ikkitaligimizchi qora pakkilar. Bu ikkitasini Yengil. Narxi yengil aka. Jupiga bir yerga olsin aka. Bular bo'yni aytib qo'yaveray. Bularga ham bir tushyapti aka. 1 plyus minusi bor. Plyus minusi bor. Birini qo'yig'i, birini suyug'i asli. Bu ikkalasini bir joyga olsin aka. 9 million 500 ming so'mdan chiroylab kamini qilib beraman aka. Egalasini. Ikkalasini. 9 million 500 mingdan. 9 million 500 dan kamini qilib beraman aka. Gap yo'q. Arzon bo'ldi mana shu qo'lchalar. Mana ikkalasi. Ko'chatlar. Bular zotqa aka. Ag'ir zot boqaman degan obunachilar Xudo xolasa mana bunday chonli piostra go'zallari. O'ta sifatli narsalar. Yoshi yosh aka, yosh o'ylagan. Doniyorbek, bunisi gibrid, bunisi 100 talami? Shundaymi? Meni ko'zimga shunday ko'rinyapti. Endi egasi aytdi. Urib qo'ydiraman dedi. Ha, urib qo'ydirilgan, ha? Endi aka bak Allohning ishi aka. Alloh Allohning ishi. Asli tevasida turilmagan boshqa. Mana shu narsa aka. Orqalari korobkalar zo'r aka. Korobkalari zo'r. Xudo xolasa. Aytboshim aka, Egalasi. ikkalasiga bir joyga aka. Hop, Yengil. yengil. Yengilni aytingchi. Kelishtirib ayting Doniyorbek, shu chichaligi toza narsa olib kelib olib tilga teng qilib bermang-da, to'g'risiga. Ikkalasini bir joyga olsin aka. 12,5 million so'mdan kamini qilib beraman. 12,5 million so'mdan kamini qilib beramiz. Gap yo'q. Chiroyli. Aka, xolasa. Xursand bo'lishadi obunachilar aka. Haqiqa. Ko'chat chiroyli ekanda. Qo'yavermaydigan shoxini ko'ring. Shox qotmagan ekan a? Yo'q. Obunachilar ko'ringlar. Cho'ni piyostra. Ha, yemaman deydi shekilli bu jonivar. Zo'r narsalar bular. Jonivar kichkina bo'lgani bilan uzunligini qarang obunachilar. Vallahi bor. Erkaklar. Bolang bormi desa haqiqa. Ularni asoblari zagon qilib, zagonga qamab qo'yish kerak aka. Qo'rada boqar ekan. Haqiqa qo'rada boqqani Xudo xolasa obunachilar go'zallari. Obunachilar, videolarimiz manzur bo'lgan bo'lsa, bittadan laykni bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosib qo'ysangiz, Xudo xolasa bizni videolarimiz birinchi sizni ekraningizda paydo bo'ladi. Obunachilar, biz videolarimizga yakun yasayapmiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xudo xolasa mana bunday buqachalarni ko'rsatib borishda bardavom bo'lamiz. Sog' bo'lasizlar.